97 yılda işlep çıkarılıyor. Yani yana bir tane Nexia varımız akıllı. Kuruyorlar. Kurbunatçılar Nexia kotordamız. Nexia 2 soru gelirge. 2008 yılda işlep çıkarılıyor. Sağ sarı rengindeki Nexia 2'mizi korsatçıda boşladık. 2000 yılda işlep çıkarılıyor. Yani bu akıllı. Bana kuruyorlar. Sofsavdon internet magazinde yozgi mavsum için katta skit ile okuluyor. Siz 2 ay mobilinde sokoliz çıkarmakçı mısınız? 1 ay mobilinde 15 kilo için vazın olmakçı olsaydı. Taneyizdeki ortopçe, gidece, parazit kurtlarından 1 ay mobilinde 100% halos olmakçı. Gemuroy kasallığı, içki ötesi gemuroy yok atmakçı olsaydınız. Cinsi yani ginekolojisi, ölügesi muamalagi çek koyu için mahsulotlu. Biz bilen boğulani videosta rakamlarını kollarımız erkek kişiden erkek aparatır, ayollarına ayol kişide Allah'a da uzlar şuvalanışlar. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarini metro orqali dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan azobonachilar, yana bitta Nexia 2-miz mana. Hadi Nexia 1dan chiqaraversam degan akalarimiz uchun Nexia 2 ham ko'rsatib qo'yaman mana. O'xshab turibdi o'zi. 99-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. 2001 ham bor mana akalar. Chiroyli qilib olib chiqdingiz aka buni, ha? Xo'p, aziz obunachilar, Qo'qon mashina bozorida Nexia 1, Nexia 2 lardan ko'rsatdim. Talablaringa binoan, balantlardan, tozalardan ko'rsating degan akalarimiz bo'lyapti. Ulardan ham ko'rsatdim. Ma'qul kelsa, bemalol egalariga chiqarasizlar. Iltimoslardan like bosib, kanalga obuna bo'lib ketinglar. Iloji bo'lsa sizlarga yangi mashinalar ko'rsatish harakatidaman. Lekin bozorda ko'ringlar, mana mashina qolmadi. Mana orqada ham bu taraflarda ham Nexia so'ragan obunachilarimiz juda ko'p so'raganlar uchun Nexia'dan syomka qildim. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, albatta yozinglar kommentariya. O'shanaqasini sizlarga syomka qilib ko'rsatamiz akalar. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Hammaga omad akalar. Albatta bugun Qo'qon mashina bozoridan syomka qildik akalar. Prostata muammolari, surunkali prostatit, prostata adenomasi, ikkilamchi bepushtlik, mana shunday muammolarni hal qilishda erkaklarning ishonchi bu Prostamix mahsuloti. Hozirroq 55 kodi bilan 503-2200 telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling va siz uchun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Obunachilar, Nexia qatoridamiz. Nexia 2 so'raganlarga 2008-yilda ishlab chiqarilgan, sap sariq rangdagi Nexia 2-mizni ko'rsatishni boshladik. 2008 ekan yili. Sons motor, metan stanovka bo'lgan albatta. Mana ko'rinishlar. Albatta kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa, kelib o'zingiz talab olaverasizlar mashinani. Holati yaxshi, yumshoq baloqlar qo'yilgan, yangi. To'g'rimi hoji aka? Chiqoli, pulligi, hamma yo'g'i bor. Mana holat. Mana ko'rinishlar. Salonda ichi ideal, pulliklarga chaqib qo'ygansiz. Bir so'm rasxod qilmaydi mashinaga aka. Mana. Mana ko'raveringlar. Aka, bu sariq bo'lganmi oldin? Yo'q, qora bo'lgan. Oldin qora bo'lgan. Taksichilikka mo'jallagan, ha? Temir metan ekan, ha? Bo'ldi, qo'lda olamiz. Temir metan akalar. Mana. Qulup ekan bu taraf. Pultidan bo'lardi. Nechta pul qilib beramiz hoji aka? Narx qancha o'zi? 3.5 deyapti, kami bor. 3.5, kami bor. Nechta pulga berib yuboramiz? Shu qo'shib berib yuboramiz. 3.5 deyapsiz, kami bor. O'sha kami bor. Nechta pul qilishdi o'zi buni? Hali hech kim hech narsa qilishgan yo'q, birinchi bozor. Birinchi bozor. 3 atrofida bitadimi? Uchga qo'shsa uchga. Uchga qo'shsa sotasiz, ha? Sifatida kamchilik yo'q. Yo'q, minsa bo'ldi. Minsa bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik 567. 567 2511. 2511 raqamlarga telefon qilinglar. Narxini kelishtirib beriladi. Baloni 14 lik ekan akalar mana. Motorda, korobkasida xadoyda ish yo'q, ha? Bo'ldi. Yo'q, aka. 97-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana bitta Nexia 1imiz akalar, ko'ringlar. Xo'p. Qani aka, bitta motorni ko'rib olaychi. Kraska necha foiz aka bunda? Asvijit bo'lgan. Ha, asvijit bo'lgan, polni. Mana asvijit bo'lgan. Sons motor metani bor akalar. Mana. Holati. Moy poy yemaydi, rasvot yo'q aka. Qancha yurgan mashina o'zi? 230 000. 230 000 yurgan. Balonlar rabochiy ekan, ha? Ko'ringlar akalar. Ayb yo'q umuman, ha? Ayb yo'q. Umuman ayb yo'q. Temir metan. Tagi shunga bo'lganmi? Bo'lmaydi.
salonlar ham. Taklar ham shunga zapaskasi bor ekan. Mana. Bozor narx qildim aka buni. Ha, 3100 dollarga sotmadingiz. Qo'shadim. 3100 dollarga qo'shadi. Naq bo'lsa bermaysizmi aka? Naqqa bermaysiz? Telefon nomeringiz aka? 91. 91lik. 686. 786. 7599. 7599. Buni yilichi? 2000. 2000-yinchi yilda ishlab chiqarilgan ham bor ekanlar. Mana ko'ringlar. Tozami bu? Asvijitmi bu ham? Ha, tomdan pastda bor. Magnitofonlari bor, chexol, pullik, hamma yog'i bor, linumlargacha bor ekan akalar. A? Ha. YouTube'dan. Ha. Motor metan usulga qilingan ekanlar. Orqalar. Chexol joyida. Bor. Nima bormi dedi? Ko'rdingizmi? Hammasidan nima? Mana, hamma yo'q joyida ekan. Rasxodsiz boshlaydi. Aka, nechi pul bu? Narxi 3200 dan tushib beramiz aka. Qanchaga berasiz aka? Nechi pul qilishdi o'zi? Sindirib qo'ymang, qarzingiz. Buni 2700 ga berganmiz yo'q. 2700 ga berganmiz yo'q. Cho qo'ysa sotasiz, ha? Chetda ekan u boshqa. Telefon nomer? 91lik. 686 75 99. Afsona tibi. Hozirga tuzimisiz? Yaxshimisiz? Charchamang. Ishlar bo'lyaptimi? Yo'q, sizni ko'p kuzatamanda. Ha, gap yo'q. Sekin oyotibsiz-da. Chiqaryapsizmi? Ha, men chiqaryapman-da mana. O'zlaring yaxshimi? Charchamang. Gap yo'q. Bozorga mashinadan keldingizmi? Qana mashina? Ha, biz Nexia 1. Ha, sizlar Nexia 1 deb qo'yasiz, ha? Bo'lardi. Qancha? Arzon. Rasa arzondan chiqardim. Hattoki 1400 dollarga ham Nexia 1 chiqardim. 2000 ga ham chiqardi, 2000 ham chiqardingiz, ha? Ha, endi qancha arzon bo'lsa, kech farqidan chiqdi, kech farqi 2700. 2700 ga chiqardi. 2800 edi. 2800 ga, to'ppa to'g'ri. Ha, shunda. Ko'rasiz aka, ha? Ha, gap yo'q lekin. Ha, gap yo'q. Bo'pti aka, bozoringiz bersa. Mayli, hoji bo. 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Akalar, Nexia 2 so'raganlar bo'lsa, mana tozasi ekan akalar, Nexia 2. Qiziqqanlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishtirib beriladi narxlari ham. Mana. Nexia 2000 ganlar bo'lsa, Lux konditsioner, pultlari, Medicar chexol, pollik, linum, hamma yog'i bor akalar. Mana. Iloji borcha sizlarga ko'rsatib o'taman. Ma'qul kelsa qo'ng'iroq qilib, kelishib olsangiz bo'ladi akalar. Mana orqasi. Taglari, zapaska, dankrat, pluch bor. Video registrator deygandan keyin zadnik kamerasi bor mana akalar. Toza ekan lekin kraskasi. Mana ko'rinishlar. Hamma kamchilar qilib qo'yibdi akamiz. Ko'rinishi. Tak, motorni ham to'chib ko'rsataman. Konditsioneri bor, ishlaydi. Metan stanovka bo'lgan. Mana holati. Mashina bir marta artilmagan ham ekan tagi. Xo'p. Narxi 7000 dollar deyapti. Kami bor ekan akalar. Oltini tepasida bo'lsa sotaman deyapti. 90lik kodi bilan 293-49-73 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Mana qiziqqanlar bo'lsa. Probega akalar 90 ming yurgan ekan mana probega. 2015-yilda ishlab chiqarilgan azobonachilar. Yana bitta Nexia 2imiz mana. Hadi Nexia 1dan chiqaraversam degan akalarimiz uchun Nexia 2 ham ko'rsatib qo'yaman mana. Chexollari bo'lgan, pulligi bor, yurgani 132 000 yurgan ekan akalar. Mana. Lux konditsioner ekan, video registrator, radar, bar, hamma yog'i bor ekan aka. Nimasi? Pulti ham bor, Medicar. Lekin chexol o'ziniki ekan, ha, radnoy. Balonlar yaxshi ekan. Almashtirishni hojati yo'q. Zadnik kameralar bor.
temir metan, zapaska balon, dankarat, kulich, pulich, hamma yog'i bor. Tagi butunmi qozonlari? Butun, ha? 15 ha bu? 15. Chirigan joyi ham yo'q ekan lekin. O'zingiznikimi aka? Ha, tirikchilikmi? O'zingiz nomingizda? Bo'ldi, dehqonchilik ekan mashina ekan. Bozorda lekin hech kim qolmadi. Men iloji bo'lsa sizlarga Nexia'lar ko'rsatish harakatidaman. Shtoba ko'pchilik so'rayapti. Kondisioner, bru, ya'ni dons motor ekan. Metan stanokka bo'lgan. Kamchilik yo'q akalar, faqat haydaysiz mashinani. Nech pul? 6300. 6 ga bitadi. 6 ning pastiga bitmaydimi? Kelishtiring aka. Ana hozir ana 14 ham nima qilyapti? Yo, 16 ni ham aka 6000 ga qo'ysa beraman deyapsiz. Siz ham 6 dan qo'ysa beraman deyapsiz. Pastiga bo'lmaydimi aka? 6 ga bo'lsa ham aka. Aha. Yurgani qancha edi buni? 132. 132 ming. Qayerda mashinasi? Shetdiki, Malatdan Qo'qondik. Qo'qondik. Telefon nomeri aka? 97-lik 167 00-61 raqamlarga chiqaradi. Kelishtirasiz xullas, ha? Kelib minib ko'rsa, naqd bilan kelsa yana kelishasiz. Bo'ldi. Ma'qul kelsa xarid qilaveradi aka. O'xshab turibdi o'zi. 99-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Tak, mashinalarni ko'rsatib bo'lsak, Nexia 1 Sons motor aka. Metan stanokka bo'lgan, motor korobka, xadovlari hamma yo'q joyida. Hamma yo'q joyida. Farg'onada syomka qilmadimmi buni? Qildim. Yo'q, bo'lmaydi. Ye, nimaga bo'lmaydi aka? Bo'lmadi, o'tgan safar sotildi. Sotildimi? Ha, bo'pti-da aka. Tashladim, sotildi deb yozdim. Ha, ha, ha. Ammo gruppaga qo'ymadim lekin buni aka, YouTube ga qo'ydim-da. Mana holat akalar. Nima kamchiligi bor aka mashinaning? Rasxoti yo'qmi? Ha, rasxoti yo'qmi? Xadovoy, motor. Bolur. Balonlar ham yaxshi. Afsona tibidan chiqdimsa tushib berasizmi? Tushib beraman. Tushib berasa. Mana tagiga kelar. Zapaskalari bor. Bolur, deb o'ring aka. Kraskasi nima deysiz? Kraska 15-20%. 15-20% kraska. Udar yo'q. Qo'shna udar yo'q. Zangiga sepilgan eshitdaslar. Zangiga xolos, ha? O eshitichlari ham radnoy turib, germetiklari. Bo'lurar aka. Minarmonlar bo'lsa telefon qilinglar. Bozor oxiri bo'lsa ham kelib syomka qilib sizlarga ko'rsataman, shtoba. Qaysidir mashina ma'qul kelib qolishi mumkin. Nech pul qilib beramiz? 3.5 dedingizmi? 3.5 dan tushib beraman. Qancha qilib berasiz aka? Oluvchi bo'lsa kelishtirib beraman. Nech pul atrofida berasiz aka? Shuni ayting. 3200 atrofida ham beraman. 3000 puli bor bo'lsa kelasiz, ha? Kelishasa? Kelishaveramiz. Telefon nomer 91-lik 692 6008 raqamiga chiqaveradi. Buni yilichi aka. 2001 ham bor mana akalar. Chiroyli qilib ochib chiqdi aka buni, ha? Pullar surib ko'r. Metani bor, sons motor. Bor rasxod? Yo'q. Yo'q, ha? Oldi orqa butunmi aka? Slitr, slitrlari? Butun, ha? Slitrlari ko'chmagan. Bo'ldi. Balonchi? Balonlar ham normal. Chiqoli poliga bor ekan, ha? 5 kondisioner faqat ha bular. Yurgani? Tak, 500 639 ming. Shu yurgani? O'ziniki, ha? Qaytarilib aytalmagan. Bo'ldi. Endi hali ko'pchilik qaytarib qo'yadi-ku. Endi hamma ham bas, endi bor endi. Bahaga mashinalarga shuni oldiga borsam, yili palon yil bo'ladi, lekin yurgani hech qancha bo'lmaydi. Mana temir metan akalar, tagini ochib ko'rsatib qo'ygan mana. Mana shu holatda, mana qozon akalar, zapaska yo'qmi aka? Yo'q. Mana shu holatdami? Zapaskasi yo'q ekan akalar, mana shu holatda ekan. Olaman desalar, telefon qilinglar mana. Kraska necha foiz bunda? Kraska 30-40%. 30-40%, ha? Pastlarda bu ham. 30-40% kraska pastida ekan u ham. Ko'ringlarchi. Qancha endi buni narxi aka? 3400 dan tushib beramiz. 3400 dan tushib berasiz. Oluvchi telefon qilaveradi, kelishtirib beramiz. Qancha puli borga chiqsin aka? Kelishaveramiz. Ha, endi kelishaveramiz bilan ish bitmaydi aka. 1.5 ming puli bor ham telefon qilaversinmi? Kelishaverasizmi? 1.5 ming dollar puli borga kelishasiz, ha? Kelishaveramiz. Bankga berasizmi? Variant qilib berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Bankga berasiz, ha? Ha, bankga 1000 dollar bilan ham qilsa bo'ladi-ku. 1200 shunaqa atrofida puli bo'lsa, bankga beraverasiz aka. Siz bo'lmaydi variantga. Bank bo'lmaydi-da, bizga bo'lmaydi bank. Bank bo'lmaydi-da. Endi hisobini olib telefon qilaveradi. Telefon nomer
91 91 692 692 6008. Buni qancha bilan qilib berasiz aka? Nech pul bilan? 1.5 ming bilan. 1.5 ming bilan, ha? Bu ham 1.5, bu ham 1.5, ha? Bo'ldi. Buni yilichi. 2013 Dons motor akalar. Metan stanovka bo'lgan. Motor korobka xadovlari yaxshimi? Zo'r. Yurgani qancha buni? 500 ming. 500 ming yurgan. Mana. Kraska? Kraska eshitpasida ikkita joyda petno bor. Eshitpasida ikkita joyda petno bor xolos, ha? Mana. Qolgan joyi toza. Расходы, айбы yo'q ekan mashinan. Bo'lardi. Tag shunga bo'lgan. Mana. Ahaj bola, bo'ldimi? Bo'lmadi. Bo'lmadi? Ha, bo'ldi, xo'p. Shu beraman desiz, yopishamizmi? Ha, siz oldin gapiring. Kelishing. 2.5 ming berasizmi? Voy, gap tashang. Gapiring. Sarvar. Ha, 2.5 ming. Boring, qo'lini siqib qo'ying bir ikki hoji bor. Beradi. Necha pul endi bu aka? 5.5 dan tushib beramiz. 5.5 dan tushib beramiz. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka? 4.5? 4.5. Qaysini? Buni. 5 ming so'rashadi. Kami bormi? 5600 dan tushib beraman. 5 ming dollar so'rashdi aka bozorda. Ha, bozorda. Berilmadi 5 ming. 5 ga bermadilarmi? Yo'q. Telefon nomeringiz? 90lik. 011. 011. 9120. 9120. Nima bilan rasxod yo'q mashinada? Bo'ldi. Nima bilan o'sha mashinani? Shang qo'lini hojibo oldin. Qani egasi? Men egasi, men hojibo egasi. Boring endi oldiga endi. Nech pulga? 2.5 ga. Yo'q, yo'q hojibo. So'rang. Bo'lsa, biz uzoqdan keldikmi? 29 berganimiz yo'q. A bir qo'lini ushlab ko'ringchi, bir. So'rasiz, yomondan so'ragan. Ha. Bozor bu. Shang qo'lini hojibo, bir ikki silkib qo'ying endi. Bozorini qildingiz mana. 2.5 ga. 2.5. Ashi qo'shgan mashin. Boshing ustiga. Ashi keldik. Bu asoning kamizi keldi, ikki hisob keldi. Mashallah, ana kech maktabda dom qoshmoq ko'raman. Farg'onada ko'rdingiz-a? Ha, Farg'onada keldim. Pastdan siz ko'raman. Boshing. Tashkent borganingizni ham ko'rdim. Gap yo'q. Ha, inam aka, damas sergi bordi, damas sergi. Ha. 1000 dollar berib qo'yib yuborishga. Bosing, mashina Nexia'ni bosing. Gapiring sizami? Gapir. Mana men gapirib turibman yonida. Boshinglar. Mag'rib biz tomon boringda. Ha, sizlar jiddi bu. Gapiring. O'zi 2 da 2 deb turuvdik. Ha. O'zi qancha deyapsiz aka buni? 34. Buni 37 dan tushib beraman. 37. Bu 34. Aha. Keling, 2.5 ga. Keling. Bering, bering. Qo'shavering. Yo, ochdi, qo'shavering. Qo'shavering. Ha, raqam olsangiz bering. Bering. Qachilo mashina. Odam. Ajang ketadi-ku. Endi hali yo'q, ishlasaygin, dedi, keyin yo'qdan. Ammo duo qilib yana. Qo'rib ishlatasiz. Baraka topadigan pulamchi. Nech yaqin yana qarash yo'q. Mushila, bog'i berishadi, sotgan. Yo'rim bir yam bordi buni. Mana kimdan mana? Yaxshi. Sizdan aka ko'ring. Hozami? Yo'q, yo'q. Yaxshi bo'lgan ekan. Yaxshi bo'lgan ekan. Ammo ham yaxshi bo'lgan. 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 Yax